tongi selfie. Hammaga xayrli kun. Hammaga yoqimli ishtaha. Pazanda Malika xon. Xolajon, yaxshimisiz? Rahmat. Shoshib turibman, bolam. Axir bugun selfie tushmadik-ku. Uf, selfing ham bor bo'lsin-a. Instagramdagi muxlislarni xafa qilish yaxshi ish emas. Qani xolajon, lavingiz cho'chitiring-chi. Men va Halima xola. Like'lar uchun rahmat. Qani bolalar, hamma diqqat bilan yozsin. Bugungi mavzu Chingizxon bosqini. 13-chi asrda O'rta Osiyodagi siyosiy vaziyat. Xo'sh. Ana endi o'tgan mavzuni gapirib berish uchun doskaga xo'sh. Ha, Yunusova. Mayli, chiqa qol. Voy, ustoz, haligi men. Qo'lingni ko'tardingmi, chiqqinda? Xo'sh, Yunusova. Chingizxon qayerni birinchi bo'lib bosib olgan ekan? Uzr, ustoz, tayyormas edim. Ha, shunaqa degin. Afsus, o'sha paytda Instagram bo'lmagan ekanda. Bo'lganida men bugun xo'jandni bosib oldim, selfie deb yozib qo'ygan bo'lardi Chingizxon ham. Ikki bahoying. Shoshma. Mana o'sha. Men ham Instagramga joylab qo'yaman. Ertalabdan birinchi ikki. Biz ketdik, kechroq qaytamiz, dada. Yaxshi borib kelinglar. Xayr. Uxlatishdan oldin Sevaraga erta o'qib bering, dada. Kitob tokchida turibdi. Ertakmi? Qotiraman. Yur qizim. Hop. Xo'sh. Senga qaysi ertakni bugun o'qib bersam ekan, ha? Ha, mana. Yalmog'iz kampir haqida ertak. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda yalmog'iz kampir bo'lgan ekan. Uning tirnoqlari uzun, tishlari o'tkir ekan. Yuzlarini esa ajin qoplagan ekan. Bubujon, buncha qo'rqinchli ertak, bunaqa uxlamayman-ku. Mayli, mayli. Yalmog'iz kampir unchalik kunigan emas ekan. Keyin yuzlarini ham ajin qoplamagan ekan. Tirnoqlari ham, tishlari ham o'rtacha ekan. Ammo u odam xor ekan. O'rmonda adashib qolgan bolalarni ushlab, ularni yer ekan. Bubujon, juda ham qo'rqib ketyapman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yalmog'iz kampir bolalarni yemas ekan. U o'rmondagi har xil hayvonlarni, quyon, bursuq, qushlarni yer ekan. Voy, bechora qushchalar. Ularda nima ayb? Yalmog'iz kampir o'txo'r ekan. U umuman go'sht yemas ekan. Haligi o'rmondagi har xil meva-chevalarni yig'ib, ko'k somsa qilib yer ekan. Kunlardan bir kuni qo'shni qishloqdagi bir qizcha o'rmonda adashib qopti. Chunki izlasa ham uyiga yo'lni topolmadi. Quyosh botibdi. O'rmonni tun zulmati qoplabdi. Bechora qizcha. Yarim kechada-yu. Endi u qanaqa qilib uyini topadi?
bo'pti. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, hamma to'q ekan. Qadim zamonda bir yalmog'iz kampir yashagan ekan. Umuman olganda unchalik kampir ham emas ekan. 30-35 yoshli chiroyli uy bekasi ekan. U umuman go'sh yemas ekan. O'rmondagi har xil meva-chevalarni terib, to'rt qilib o'shani yerkan. Qo'shni qishloqda esa bir qiz yashagan ekan. U hech qachon o'rmonga kirib adashmagan ekan. Quyosh botmasdan kirar ekan, yana quyosh botmasdan chiqib ketar ekan. Xo'sh, xullas kalom, kampir ham, qizcha ham uzoq umr ko'rib, baxtli hayot kechirishgan ekan. Shu bilan ertagimiz tamom. Bo'ldimi? Hmm? Juda ham zerikarlik-ku. Bobojon, siz umuman ertak aytishni bilmas ekansiz. Erta kechi yo'q. Biroz xulasam xulabman. Yurganmisiz birga oy bilan? Oqshom paytda ko'm-ko'k o'rmonda maysalarga shabnam qo'nganda shunday yaxshi tinch bo'lar ekan. Shtir-shtir o'ynar shabada, barglar musiqasi bir shirin, havo go'yo tiniq sof bo'di, ko'ngil sezar hayotning sirin. Men mast bo'lib qoldim bu kecha, sil o'pkamni ancha yayratdim, uxlamasdan to tong otguncha dilginamni rosa sayratdim. Barakalla Nozimjonova, o'tir, besh. Endi doskaga. Xo'sh. Ye. Assalomu alaykum ustoz. Yaxshimisiz? Voy. Qodirov, nimaga darsga kech qolib kelding? Ustoz, biroz kechiksam kechikmanda. Axir o'zi aytdingiz-ku, bilim olishni erta kechi yo'q deb. To'g'rimi? Farruh, oldin darsingni qilmaysanmi, bolam? Kinoni ko'r bo'lay, oyi. Ha, kino tugaguncha kech bo'lib ketadi-yu, soatga qaragin. Mayli-da, oyijon. Axir o'zi aytdingiz-ku, bilim olishni erta kechi yo'q deb. To'g'rimi? To'g'ri. Hey. Dars kim qiladi? Kech bo'lib qoldi-yu. Dadajon, mashoyxlar aytgan ekan, bilim olishni erta kechi bo'lmaydi deb. Voy! Yana ozgina o'ynab olay. Aqlli. Bir, ikki, uch. Farrujon, tezda yuz qo'lingni yuv. Dars qilamiz, Qodirov. Dars? Albatta. Yarim kecha soat 3 da, ya? Ha? Nima qildi? A, o'zing aytgansan-u, bilim olishi erta kechi bo'lmaydi deb, a? To'g'rimi? To'g'ri. Kechirasiz, ikkinchi avtobus shu yerdan yuradimi? O'dash yo'q, vam eshitmaydilar. Voy, nimaga eshitmaydilar? Qolmayapsizmi, musiqa tinglayotgan? Ha. Bilasizmi, nima uchun? Nima uchun? Bezolamiz maslik uchun. Voy, bechoragina. Bo'zo qilarga boshqa odam yo'q. Qo'y, xafa bo'lma. Ma, ishla. Rahmat.
Xohlasan, men senga suhbatdosh bo'laman. Aba, nega ko'zingni taqasiz? Shunchaki, o'zim. Ko'zlaridimi? Ba'zida. Nima ko'raydi? Ba'zan shu kitob o'qisam og'riydi-da. Ko'p kitob o'qsa ko'zlaridi. Nimaga bo'lmas kattalar? To'n kichkinaga ko'p kitob o'qish kerak deshadi. Ha, ko'p o'qisang, aqling ko'payadi. Ko'z olsa, aqli ko'payadimi? Nima desam ekan? Endi hammada har xil. Demaksiz, ko'p o'qigansiz. Aqlingiz ko'pmi? Bilmadim. Ko'p bo'lsa kerak. Mening jumlam emas. Nimaga? Vamachlarcha odam aqlli bo'lsa, soch to'kalar ekan. Mana qarang. Siz sochingiz ko'p. Odamni aqlliligi sochiga bog'liq emas. Bo'lmasa nimaga bog'liq? Ko'z olgangami? Bilasanmi? Soch to'kilmasdan ham, ko'z og'rimasdan ham aqlli bo'lish mumkin. Naqada men ham aqlli ekanman-da. Balki faqat hali kichkinasan-da. Aql yoshda emas, boshda jishat-ku. To'g'ri. Hozir ko'p o'qisang, katta bo'lganingda yanada aqlliroq bo'lasan. Kim men ham ko'zini taqamanmi? Yo'q. Aqlli bo'lish uchun ko'zoynak taqish shart emas. Unda nimaga ko'zini taqgansiz? Boya aytdim-ku, ko'zim og'rib turadi deb. Nimaga o'riydi? Feel the pain of my heart.